Ustoz, keyingi savolimiz mana shu Qur'onni eshitish, yodlash, o'qish va shu boradagi tavsiyalaringizni berib ko'rsangiz. Endi har kim o'zining saviyasiga qarab yondashadi. Ramazon oyi Qur'on oyi ekan, uni Qur'on oyi o'laroq o'tkazishimiz darkor ekan. Har birimiz har yili Ramazonda Qur'on borasida yangi bir marrani oldindan mo'ljallab kirib borishimiz kerak va shu oyda shu marrani egallashga harakat qilishimiz lozim. Masalan, Qur'oni Karimni Qur'on harfini umuman tanimagan odam Ramazon oyida mana bu yil misol uchun harf tanisin. 30 kunda 30 harfni o'rganish qiyin narsa emas. Eng yariga zihni past odam ham buni inshaalloh uddalay oladi. Ozgina vaqt ajratib qunt qilsa bo'ldi. Harf taniganlarimiz aytaylik, savodini oshirsin keyingi yil. Tajvidini qilsin bir yil. Bir yil masalan 30 ta dars tajvid bo'ladi. Tajvid darsi 30 taga bormaydi. Tajvid darslarini bitta kitobni tugatsin bir yilda. Bir yili masalan 3ta sura qursin. Bir yili Qur'on o'tkazishni bir marrasiga yetkazib olsin. Marhamat. Ramazon oyini Qur'on oyi qilib o'tkazish uchun har kim o'zining saviyasidan kelib chiqib yangi bir o'z ko'zlaydigan marrani egallashni, demak, qasd qilishi, mana shuni tartibga kiritishi darkor. Afsuski, hozir bu borada ko'pchiligimiz dadil ayta olmaymiz. Namoz boshlaganiga 30 yil bo'lgan, 50 yil bo'lgan. O'sha namoz boshlagan paytda bir 8 ta surani yodlagan. O'sha sura 9 ta bo'lmaydi. 30 yil o'tib ketadi orada. 20 yil o'tib ketadi, 9 ta bo'lmaydi. 10 ta bo'lmaydi. Shu 8 ta 8 ta. Bu noto'g'ri. Surasi ko'paysin, Qur'ondan ulushi ko'paysin. Rasululloh akram alayhissalotu vasallam aytganlar. Kimga Qur'on berilsa, unga juda katta nasiba beriladi. Kimning qalbida Qur'on bo'lmasa, u xuddi kalbaytil xarib, xarob uyga o'xshaydi. Demak, Qur'on qancha ko'p bo'lsa, shuncha obod bo'ladi. Qur'on, demak, Qur'onni har birimiz mana shu qabul qilishimiz kerak. Endi savodi bor kishilar, Qur'ondan bahabar kishilar bu oyda xatm Qur'on qilishlari. Hech bo'lmasa bitta xatm qilish kerak. Mana bu Ramazonda tarovihlardagi xatmga ishtirok etish juda ulug' ish. Mana shu Qur'ondan savodi yetarli bo'lmagan, Qur'onni o'zi xatm qilolmayotgan odamlar hech yo'q shu xatmni turish kerak deb turish kerak. Ishtirok etish kerak. Onlayn ko'rib qo'yaman. Ertaga endi shundoq hozir internetda qo'ysang, aholiga surani ishtirosan, o'shdan qilib xatm qilaveraman deb dangasa bo'lmasliklari kerak. To'g'ri, u ham savobli ish. Lekin haqiqiy xatm bo'lishi uchun u xatmda ishtirok etish kerak u yerda. Jonli ishtirok etish kerak. Onlayn ko'rish, yozilganini ko'rish u jonli ishtirok etganda o'rnini bosmaydi. Shuning uchun mana shu tarovihlarda qatnashishga urinishimiz lozim va xullas Qur'ondan ulushimiz har Ramazon o'sib borishi, saviyamiz har Ramazonda ko'tarilib borishi darkor va demak salaf solihlarimizdan bu borada ibrat olishimiz kerak. Rahmat ustoz. Alloh taolo rozi bo'lsin. Juda ham manfaatli suhbat bo'ldi. Alloh barchamizni Qur'onga xizmat qiladigan, Qur'on o'qiydigan, eshita oladigan, uni tafakkur qiladigan, tatabbur qiladigan bandalardan qilsin deymiz. Amin. Amin.